Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Hozir mana Kaliforniya qilichvachalari bugun 22 sentyabr 2021 yil solishni boshladik. Mana yashil chivachalar olib keldik. Mana Alloh xolasa mana ishlar boshlab oldik, suvlar chiqarib oldik mana. Mana shunday qilib qo'yib ketyapmiz. Alloh xolasa chiroyli sovuganimizdan keyin chiroyli video chiqaramiz. Yangi viaraktorlarga yangi chuvachalar keldi mana. Azim aka hormang. Yes, salomat bo'linglar. Tarixda qolyapti bu joy. E'tiborlaringiz uchun rahmat.